endi ancha bor bilmasin. Hozir Ramazonga ham ishlayveradi. Hozir ishlayveradi, san xudo xolasa endi. Xudo hali xolasa. ancha borishimiz uchun bor edi, bilmadik. Yana bitta. Reqo'da yana bitta yangi chiqib qoldi. Mana shu akamni tug'ilgan kuni qachon edi? Kecha o'tkazdik. Kecha. Bordingizmi yozsan yo? Bu yoqda. Endi qarang. Mana shu yo'llanma bitta o'zingiz bormaysiz, sizga hamroh bor. Akamning ismi nima? Islomjon akam ham siz bilan birga borishadi. Ularga kecha taqdim qilindi bu sovg'a. Tug'ilgan kunlarida. Endi xudo xohlasa, akam bilan birgalikda chiroyli bir safarlarga borib duolar qilib kelasizlar. Kecha akam bu yoqda tug'ilgan kunlarida sovg'a tariqasida topshirilibdi. Siz bu yoqda bo'lganingiz uchun bu sovg'ani biz olib keldik. Sog' bo'ling, amr bor.